Bankomatda unutib qoldirilgan plastik kartochkasini topib olgan ayol uni qayta muomalaga kiritib, ichidagi pullarni yechib oladi. Xayolida bu ishidan hech kim xabar topmaydigandek, ammo ko'p o'tmasdan bu ish ayolga kattagina tashvish keltiradi. Bu ish jinoiy javobgarlikka tortilishini bilmayman, ko'chadan topib olgan narsamni deb jinoiy javobgarlikka tortildim va ma'lum bir jazo qo'llanildi. Shu jazoni bir qismini o'tab oldim. Shuchun men juda qattiq pushaymonman. Sud tomonidan belgilangan jazoni o'tarkan ayol uchun har bir kun, har bir daqiqa uyat va pushaymonda kechadi. Tezroq jazodan ozod bo'lsa-yu, yuzi yorug' bo'lsa. Bunga astoydil intilgan ayol jazoni ijro etish qoidalariga og'ishmasdan amal qiladi va ko'p o'tmay muddatidan avval ozod qilishlari to'g'risidagi xushxabarni eshitadi. Pushaymonligim uchun meni sud muddatimdan oldin ozod qilyapti. Men juda ham minnatdorman bu sudyalardan ham, men uchastkavoylardan ham hammasidan rahmat hammasiga. Ikkinchi qaytib bunaqa ishga qo'l urmayman. Jinoyat ishlari bo'yicha Shahrisabz tumani sudining tumandagi yangi qishloq mahallasida o'tkazilgan sayyor sud majlisida probatsiya nazoratida turgan bir guruh mahkumlarni muddatidan avval ozod qilish bo'yicha tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining taqdimnomalari muhokama etildi. Bugungi kunda Shahrisabz tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi nazorati ostida bo'lgan shaxslar 307 nafarni tashkil qilib, shundan 27 nafari ayollarni, 86 nafari yoshlarni va 1 nafari voyaga yetmagan shaxsni tashkil qiladi. 2022 yilning o'tgan davri mobaynida 84 nafar mahkumlarimiz jinoyat ishlari bo'yicha sudning ajrimiga asosan jazolaridan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilinganlik sababli hisobdan chiqarilgan bo'lib, o'tgan davr mobaynida mahkumlar tomonidan qayta jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi. Mahalla mutasaddilari va jamoatchilik ishtirok etgan sayyor sudda har bir mahkumning avvalambor qilmishidan pushaymonligi, tuzalish yo'liga o'tganligi va jazoni ijro etishdagi intizomiga e'tibor qaratildi. Mahkumlarni jazoni o'taganligini, zararlarni to'liq qoplab, ularni intizomiy jazolar qo'llanilmagan yoki tuzalish yo'liga qat'iy o'tganliklarini inobatga olib, sud bunda 8 nafar mahkumlarga nisbatan ishlar taqdimnomalar qanoatlantirilib, ularni muddatidan oldin jazolaridan shartli ravishda ozod qilindi. Ozod etilgan mahkumlarning endilikdagi vazifasi xatolarni boshqa takrorlamaslik, jamiyatga foydasi tegadigan yumush bilan shug'ullanishdir aslida. Qilgan ishlarimni xatoligini, jinoyatligini tushundim. Mana bugun prezidentimiz tomonidan bizga imkoniyat yaratib berilayotgan ekan yana bir marta. Undan keyin yaxshi yo'llarga yurib, prezidentimizning ishonchiga ishonchlarini oqlashga harakat qilamiz. Qonunlarimizdagi adolat tamoyillari nafaqat adashganlarni kechirish, balki ularga imkon berish bilan ham insonparvarlik mezonlariga asoslanganligini bugun mazkur jarayonlar misolida ham yaqqol ko'rish mumkin. Zero shuning o'zi ham mamlakatimizda inson qadri qanchalar urug'lanishidan dalolatdir.